Buxoro Davlat Muzeyi 1922-yildan beri faoliyat yuritib kelmoqda. Bugungi kunda Buxoro Davlat Muzeyi qo'riqxonasining ko'rgazma va fondlarda o'zbek xalqining o'ziga xos an'analarini mujassam etgan, avloddan avlodga yetkazilgan 136 mingdan ortiq eksponatlar joy olgan. Muzey qo'riqxonasining fondlar tarkibida zargarlik buyumlari, numizmatika, etnografiya, tasviriy san'at asarlari, arxeologiya va hujjatlar fondlari mavjud. 19-20 asr boshlariga oid bo'lgan 3 mingdan ortiq zargarlik buyumlari, Buxoro amiri mulkidan maishiy buyumlar toplama hamda Buxoro hunarmandlarining amaliy san'at namunalari ushbu fonddan o'zgacha joy egallagan. Har qanday davlat taraqqiyot sari intilar ekan, doimiy tarixga nazar tashlab, mavjud urf-odatlar, an'analar, qadimiy yodgorliklarni o'rganishga va saqlashga intilish tabiiy. Ayniqsa bu borada muzeylarning o'rni beqiyosdir. Chunki muzeylar o'tmishdan kelgan tarixiy, madaniy, ma'rifiy, tabiat yodgorliklarini yaxlit tizimga solingan sifatida saqlaydi va namoyish qiladi. Bugungi kunda Buxoroda 18 ta muzey faoliyat olib bormoqda. Biz bo'lib turgan manzil Buxoro tasviriy san'at muzeyida esa yangi bo'lim faoliyati yo'lga qo'yildi. Ushbu muzeydagi mingga yaqin eksponatlar esa Buxoro viloyati bojxona xodimlari tomonidan noqonuniy tarzda saqlanib qolingan tarixiy boyliklarimiz hisoblanadi. Aytish kerak, har qanday buyum 50 yildan oshiq vaqt mobaynida saqlanganda tarixiy ahamiyat kasb etadi va bunday tovarlarning chetga olib chiqilishi noqonuniy hisoblanadi. Ana shunday tovarlarning aylanishiga yo'l qo'yilmasligi sabab bugun ushbu eksponatlar muzey ko'rkiga ko'r qo'shmoqda. Shu kunga qadar Buxoro viloyat bojxona boshqarmasi xodimlari tomonidan eksponatlar olib chiqilishi oldi olinib, beg'araz maqsadda Buxoro davlat muzey qo'riqxonasida vaqtincha saqlovga topshirilgan. Bo'limning ochilish marosimi katta tantanali tadbirga ulandi. Unda so'zga chiqqanlar tariximizni butun dunyo bilishida ushbu osori atiqalarning o'rni bo'lak ekanligini alohida ta'kidlashdi. Shu bilan birgalikda soha jonkuyarlari alohida e'tirof etilib, kelgusidagi rejalar tahlil qilindi. Ajdodlarimiz merosini avaylab asrash muqaddas burchimiz deb nomlangan ko'rgazma tashkil etdik. Ko'rgazmadan asosiy maqsadimiz milliy merosimizni yosh avlod uchun asrab avaylash hamda ushbu tashkilotlar bilan hamkorlikni yanada oshirishdan iboratdir. Buxoro tarixiy maskan deya atalishi ham bejiz emas. Arxeologik tadqiqotlar ham buni bevosita isbotlaydi. Yillar o'tishi bilan muzeylarda saqlanayotgan eksponatlar soni ortib borishi bilan yana yangi bo'limlar faoliyati yo'lga qo'yilishi ko'zda tutilgan. Muhibbalayeva Abdullarajabov Buxorodan tayyorlandi.